Mana пеноблок, mana пеноблок deydiyu, o'zimiz seximizdamiz. Bugun 28-mart. Mana bloklarni yuklayapmiz. Bu Isuzuga ham yuklayapmiz, mana bu Isuzuga ham yuklayapmiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yuklab beramiz. 91lik 115 17 27. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Rishton tumanidamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib bloklardan yuklab beramiz. Mana klientlarimiz o'zi ustida kelib, ko'rib, ustida olib ketishyapti. Mana chiroyli qilib bloklar yuklab beryapmiz, akalar. Mana u naqda gazobloklarimiz ham bor, akalar. Hadi, mana gazobloklarimiz bor. 91lik 115 17 27. Manzil Farg'ona viloyati, Rishton tumanida. Mana yerda лоток lilarimiz ham bor. Перегородка lar bor bu yerda mana. Har kuni boshqa boshqa yangi yangi съёмка larni qilyapmiz. Bloglar yuklayotganimizda. Obunani bosib qo'ysalar, sizlarga chiroyli chiroyli mashina bozorlardan съёмка qilyapmiz mana. Пеноблок larimizdan, keyin gazobloklarimizdan съёмка qilamiz sizlarga. Mana bu yerda gazobloklarni Altay stroyda, hop, zavodini olib kelib nima qilyapmiz? Mana bunaqa taroqlik arra arra bo'ladi. Chiroyli qilganmiz mana. Bu taraflarda ham bor. Hozir Hyundai'ga yuklab beramiz. Mana bu taraflarda borib yotmayman. Yaqinlashtirib ko'rsataman, mana gazobloklar chiqyapti, akalar. Farg'ona viloyati, Rishton tumanida manzilimiz. Mana bunaqa qilib поддон larga ham yuklatib beraveramiz. Kimga Legoli varianti kerak desalar, mana bunaqa Legoli variantini faqat заказ ga qo'yib beramiz. Mana поддон largacha ham bor. Chiroyli qilib yuklatib beramiz.